Saxovat va ko'mak umumxalq harakati tobora keng quloch yoyib, ko'makka muhtoj oilalarning og'irini yengil qilmoqda. Kasbi tumani davlat soliq inspeksiyasi ham bu borada tizimli asosda ishlarni tashkil etmoqda. Jumladan tumanning 4-sektor hududida ham karantin davrida yordamga muhtoj oilalar ro'yxati shakllantirilib, ayni paytda ularga tadbirkorlar biriktirilib berilyapti. Bugungi pandemiya sharoitida 609 nafar xonadonimizni oziq-ovqat bilan shu ta'minlash masalasini o'rganib chiqdik. Bu 609 ta xonadonimizni shu o'zimizni saxovatpesha tadbirkorlarimizni o'zlari tashabbus bilan chiqib, o'sha har bitta tadbirkorimiz ikkita, bitta xonadon, uchta xonadon o'zlari o'sha borib xonadonni ko'rib, bizlar bilan birgalikda shularni shu oziq-ovqat mahsulotlarini ta'minlashdi. O'zlari tashabbus bilan chiqib, mana bugungi pandemiya davrida saxovatpesha tadbirkorlarimiz tomonidan ko'maklashyapti. Hozir mana bugungi mana Talishbi mahalla fuqarolar yig'inida 3 ta tadbirkorimiz tomonidan mana 12 ta xonadonga oziq-ovqat mahsulotlarini berish bo'yicha hozir mana har bitta xonadonga berib chiqyapmiz. Ushbu tadbirkorlarimizni o'sha temir daftarda telefon raqamini yozib, xonadon bilan birgalikda mana shu 3 oy davomida shu oziq-ovqat bilan ta'minlashga o'sha sektor rahbari o'zimni telefon raqamimni o'sha tadbirkor telefon raqamini temir daftarga yozib berib, xonadonga tushuntirib ketyapmiz. Shu pandemiya davrida, shu karantin paytida bularda nima muammo bo'lsa, sektor rahbariga yoki o'sha tadbirkorga chiqib, nima masalasi bo'lsa, amaliy yordam so'rash tushuntirib ketyapmiz. Tumanning Talishbi mahalla fuqarolar yig'ini tarkibida 3 ta qishloq mavjud bo'lib, ulardagi ijtimoiy himoyaga muhtoj oilalarga birinchi turdagi zarur oziq-ovqat mahsulotlari sektor a'zolari, tadbirkorlar va jamoatchilik vakillari tomonidan yetkazib berilmoqda. Shu kuni ishchi guruh bilan birgalikda Istiqlol ko'chasida istiqomat qiluvchi Gulbahor Shoymardonovaning xonadonida bo'ldik. Gulbahor opa, yaxshimisiz? Yaxshi, Xudoga shukr. Sog'-salomat yuribsizmi? Men Kasbi tuman Davlat soliq inspeksiyasi boshlig'i Arslon Jonibekman, 4-sektor rahbariman. Tadbirkorimiz mana Abbos Boboyev xususiy firmasining rahbari Navoiy aka o'zlari tashabbus bilan chiqdilar. Men shu oilani shu pandemiya davrida 3 oy uzluksiz oziq-ovqat mahsuloti bilan ta'minlayman. Deb shu ikkalarini o'zlari mana saxovatpesha tadbirkorimiz o'zlarini qaramog'iga oldilar sizlarni. Rahmat, hammalaringizga rahmat. Albatta, sinovli kunlarda hamjihatlik ila saxovat ko'rsatayotgan insonlarning safi kengayib borayotgani quvonarlidir. Shu yurt uning taqdiriga befarq bo'lmagan bu insonlarning harakatlari ko'plab oilalarga ro'shnolik ulashmoqda. Abbos Boboyev xususiy firmasi asosan savdo faoliyati va choyxona xizmati faoliyati bilan shug'ullanadi. Bir necha yildan beri xalqimizga xizmat qilib kelyapmiz. Shu munosabat bilan saxovat va ko'mak tadbirida ham o'z xohishimiz bilan ishtirok etyapmiz. Bir nechta kam ta'minlangan oilalarga 3 oy mobaynida pandemiya sharoitida birinchi turdagi oziq-ovqat mahsulotlari bilan ta'minlab boramiz. Albatta, muborak kunlarda amalga oshirilayotgan bu kabi saxovat ishlari mamlakatimizda olib borilayotgan islohotlarga nisbatan daxldorlik hissini oshiradi. Ertangi kunga ishonch va qat'iyat bilan odimlashga turtki bo'ladi. Joylarda bu kabi xayrli ishlar davom etmoqda.